Farzand. Uni har bir so'zini hisob kitob qilishlik kerak. Bu xato, bu harom, buni qilsang yomon bo'ladi. Endi bu narsa uchun uzoq vaqt sabr kerak bo'ladi. Besabr, betoqat bo'lgan, chidamas odam tarbiya qila olmaydi bolasini. Besabrlik bilan, betoqatlik bilan qilingan tarbiyani samarasi bo'lmaydi. Chunki bunaqa odam nima qiladi? Bolasidan bir xato sodir bo'lsa, uradi, uradi. Allimu va la tuannifu fa innal muallima khayrun minal muannifi dedi payg'ambarimiz. Ta'lim beringlar, qattiqqo'llik qilmanglar, zo'ravonlik qilmanglar. Chunki muallim sabr qilib o'rgatadigan, sabr qilib ta'lim beradigan odam yoki ota urib kaltaklaydigan otadan ko'ra yaxshiroq. Boshqalar bilan qilayotgan muomalangizda sizga asl basharangiz ko'rinmaydi, birodar. Chunki oshnangizga haligi fe'lingizni qila olmaysiz. Biznes partnyoringizga injiqligingizni qila olmaysiz. Bor deydi, tort arabangni deydi. Ammo siz haqiqiy basharangiz qayerda ko'rinadi? Xotiningiz bilan, farzandlaringiz bilan qilayotgan o'rin.